oktyabr ichki ishlar xodimlari kuni bayrami. Hamma ichki ishlar xodimlarini o'z nomimdan va qolaversa barcha san'atkorlarimiz nomidan ham tabriklayman. Butun san'at ahli nomidan tabriklayman. Xalqimizga doim shunaqa yaxshi kunlar, bayramlar, to'ylar yarashadi. Ilohim biz san'atkorlar hamma vaqt shunaqa yaxshi kunlarda xizmatda bo'laveraylik deymiz. Yana bir bor ichki ishlar xodimlariga bayram muborak bo'lsin.